Assalomu alaykum aziz obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Barchangizga xush kelibsiz deyman. Mezboningiz men Dildora Jumanova, ichki qarama-qarshiliklarni tizimli bartaraf etish mutaxassisi. Bugungi videoyimizning savoli juda ham ko'p uchraydigan, lekin kamdan-kam jur'at etib aytiladigan savollardan biri, savol emas, murojaat deganimda to'g'riroq bo'lardi. U ham bo'lsa, videoni nomidan o'qib bilganingiz, erkaklardan nafratlanaman deb nomlanadi. Ushbu murojaat o'tgan galgi jonli efirlarimizdan birida jaranglardi. Bu ko'p uchraydigan mavzu bo'lgani uchun buni ommaga video qilishga harakat qildim. Azizlar, hamma narsani orqasida muhabbat turadi. Har qanday harakatni orqasida muhabbat turadi. Va mana shu holat ham, mana shu situatsiya ham istisno emas. Ayollarning erkaklarga bo'lgan nafratini orqasida o'z onalariga bo'lgan muhabbati turadi. Ya'ni jonim onam, sizga bo'lgan sadoqatim va muhabbatim tufayli men ham erkaklardan nafratlanaman. Muhabbat ko'pincha sadoqatni anglatadi. Biz o'z avlod ajdodimizga sodiqmiz, ajdodlarimizga sadoqatdamiz, ajdodlarimiz esa albatta ota-onamizdan boshlanadi. Sadoqatning umuman ko'rinishlari ko'p, lekin keling mana shu mavzuga aloqador bo'lgan aynan onaga bo'lgan sadoqatning eng yorqin 3 ta misoli bilan bo'lishaman. Sadoqatning birinchi ko'rinishini ko'rib chiqdik, ya'ni jonim onam, sizga bo'lgan muhabbatim va sadoqatim tufayli men ham erkaklardan nafratlanaman. Ya'ni ko'rib turganingizdek, aslida qizning onasi erkaklardan nafratlanadi. Erkak zotini ko'rgani ko'zi yo'q va qiz ham, demak, onada mana shu dardda ona bilan billa. Eng ajablanarlisi, bu ayolni o'zini turmush o'rtog'i yaxshi bo'lishi mumkin, uni tushunadigan, qo'llab-quvvatlaydigan, sevadigan bo'lishi mumkin, lekin eriga nisbatan sababsiz asabiylashadi, sababsiz jahli chiqadi, hattoki ba'zan o'zi ham tushunmaydi, nima uchun shunday yaxshi odamga munosabatim mana shunday. Aslida esa o'zini onasiga bo'lgan sadoqati. Onani bunga o'zini sabablari bo'lishi mumkin. Masalan, oilada onani o'rni bo'lmagan, ona tilimsiz behurmat qilingan. Buni ko'rgan bola ham albatta otasini yomon ko'rib qoladi. Chunki biladiki, mana shu odammi deb meni onamni umri kuyib ketdi. Meni onam boshqa mehribon, yaxshi erga loyiq deb qizda birinchidan otaga nisbatan nafrat uyg'onadi, keyin bora-bora erkak zotiga nafrat uyg'onadi, chunki ona o'zining erkaklarga bo'lgan nafratini qizi bilan bo'lishgan, ko'pincha shikoyat qilgan qiziga o'zini turmush o'rtog'idan va albatta qizda, demak, bora-bora erkak zotiga nafrat uyg'onadi va nafrat kuchayadi. Ya'ni bu bilan birga qiz erkaklarga bo'lgan nafratda ona bilan birga, jonim ona, men sizni yolg'iz tashlab ketmayman, men sizni yoningizda bo'laman. Ko'rib turganingizdek, erkaklarning bu masalaga umuman aloqasi yo'q. Gap erkakda emas, gap onaga bo'lgan muhabbatda. Hamma narsaning ildizi ko'rganingizdek onaga borib taqalyapti, ya'ni ona bilan munosabatga. Onaga bo'lgan sadoqatning ikkinchi yorqin misoli, qiz o'ziga juft tanlaganda xarakterda otasiga ro'vni teskari bo'lgan odamni tanlaydi. Aytaylik, oilada ota qattiq qo'l edi va qiz o'ziga yumshoq, muloyim juftni tanlaydi. Ya'ni jonim ona, siz qattiq qo'l erdan aziyat chekkan edingiz, meni hayotim unaqa bo'lmaydi. Meni hayotim boshqacha bo'ladi. Bu yerda qiz aslida o'ziga emas, agar tushungan bo'lsangiz, onasiga juft qildirayotgan bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham masalaga erkaklarning aloqasi yo'q. Erkaklar bu yerda ni pri chom, masalaning ildizi onada. Erkaklarga nafratlanishning 3-chi sababi bolalikda qabul qilingan qaror, ya'ni detskoye reshenie bo'lishi mumkin. Aytaylik, ona bir necha marta turmush qurgan va bola onam mendan erlarini afzal bildi degan qarorga kelgan. Buni orqasidan ham ko'rib turganingizdek, erkaklarga nisbatan nafrat uyg'onadi, nafrat rivojlanadi. Buni asosli deyishingiz mumkin. Bir qarashdan asosli. Darhaqiqat, erkaklar undan onasini tortib olgan edi, demak, erkaklardan nafratlansa bo'ladi. O'zini nafrati bilan go'yo ayol erkaklardan o'chinib olyapti. Bu yerda afsuslanarli narsa shundaki, bu bilan erkaklarga hech narsa bo'lib qolmaydi. Afsuski, mijozni o'zini munosabatlari kuyib ketadi. Azizlar, ko'rib turganingizdek, erkaklarning masalaga hech qanday aloqasi yo'q. Erkaklar bu yerda ni pri chom. Hamma narsani ildizi, o'zagi ona. Ona bilan munosabatda umuman hamma narsani
ildizi ota-onaga borib taqaladi deyman. Bu darhaqiqat shunday. Mana shu uchta sabablardan ayni qaysi biri sizniki ekanligini faqat shaxsiy konsultatsiyada aniqlashimiz mumkin. Balkim sizga uchalasidan hech qaysi to'g'ri kelmas. Balkim uchalasi ham sizga to'g'ri kelar. Buni yuqorida aytganimdek faqat shaxsiy konsultatsiyada aniqlashimiz mumkin. Azizlar, shu yerga yetganda mendan sizga juda ham yaxshi xabar bor. Bizning o'zingning eng yaxshi versiyang bo'l deb nomlangan onlayn kursimiz bor va mana shu kursning naq 2ta moduli ota-onaga bag'ishlangan. Kursning 2-chi moduli onam baxtim deb nomlanadi va u bizning onamiz bilan munosabatimizga bag'ishlangan. Bu modulda biz onamiz bilan o'z o'rnimizni egallaymiz. Kursning 3-chi moduli esa otam taxtim deb nomlanadi va u ota bilan munosabatimizga bag'ishlangan. 3-chi modulda biz otamiz bilan o'z o'rnimizni egallaymiz. 4-chi modul esa kattalar pozitsiyasi deb nomlanadi. Unda biz bola pozitsiyasidan chiqib, o'zimizning hayotimizga egalik qilishni o'rganamiz, ya'ni mas'uliyatli pozitsiyaga chiqamiz. Kursning keyingi potokiga nabor yanvar oyining boshida ochiladi. Anonslarimizni kuzatib boring. Kurslarimiz haqidagi batafsil ma'lumotni Telegramdagi kanalimizdan olishingiz mumkin. Telegram kanalimizning silkasini esa ushbu video tagida keltirib o'tamiz. Azizlar, o'ylaymanki, bugungi video ham sizga manzur bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.